Salom do'stlar, sizlar bilan Dalisa Storm o'z kanali. Bugungi videomizda yangi kelgan qora futbolchi agentlarni ochib ko'ramiz. Bizlarga Ronaldo, Messi, Di Bruyne va qolgan futbolchilar kelgan mana shu futbolchilardan. Xo'sh, bizlarda uncha ko'p emas, ikkita kuch ochqichimiz bor. Qani omad sinab ko'ramiz. Kim tushar ekan? Hozirgina keldi, mana soat ko'rib turganlaringizdek. Qani birinchisini ochdik, boshladik. Bismillah. Qani ketdi. Xo'sh, tushmaganga o'xshaydi. Kod 81. Tezligi 88. O, Marmush. Yaxshi, yaxshi. Xo'sh, endigisini olmosga ochib ko'ramiz. Bizda 465 ta olmos bor. Qani ketdik. Braziliya. Darvozabon. O'tkazib yuboryapman. Alisson. Yaxshi, ikkala ochkimiz ham yaxshi bo'ldiki, lekin tushmagan yomon bo'ldi. Ha, mayli. Videomiz yoqqan bo'lsa, videomizga like bosib, keyingi video ko'rishguncha bo'pti.